Yetib tayli, dummalaridan yetib taylaysan. Amini chiqardi. Tojonlari, opalar esingdami o'sha kuylakmi? Ha? O'sha kuylakchami? Ha? Yomon yarashib tur ekan, ha? Yomon yarashib tur ekan, ha? Voy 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 voy. Buni emas. Buni emas. Mana ustida turgan qizil deytasan. Buni qo'yasan joyiga. Bunga teginma. Bu o'ta qimmat, o'ta chiroyli kuylak. Yo'qotma. Bunga teginma. Ol, deb qo'y. Yo'q. Yo'q, buni yetmaysan. Yo'q, buni yetmaysan. As ustida turgan qizil deytasan. Yo'q, bu chiroyli kuylak. Buni qo'y joyiga. Buni qo'y joyiga. Buni yetmaysan. Yo'q, buni yetsang men halol topgan pullarimga olganman uni. Qo'y joyiga. Ana shu qizilni yetasan, yoqmadi menga. Yetib tayli, dummalaridan yetib taylaysan. Amini chiqardi. Akalar, qizishib ketdim. Men peshona terim ketgan unga. Men peshona terimda olganman. Peshona terim bilan topgan pullarimga olib berganman uni. Azmi yetib tasha. Qayta tikalmayotgan qilib. Men senga ishonib erta borib tikib kelishing ham mumkin. Ko'tini orqa tomondan yetib pastgacha ayib tasha, da. Bo'lib-bo'lib tasha. Bo'lib-bo'lib tasha. Qizil kuylagim sen uchun emas, qizil kuylagim men uchun emas. Git. Amqa. Amqa. Kim qo'yibdi senga qizil ko'ylak kiygan? Kim qo'yibdi sen uchun qizil ko'ylak kiygan? Qizil ko'ylakni sen kiymaysan. Sen qizil ko'ylak kiymaysan, ana shunday xor bo'lasan. Tezlash, yet. Oh. Qanday? Mahkammi? Ha? Isitma yo'qmi peshonalarda?